Bismillah va salatu vasalam ala rasulillah va ba'd. Ayol kishi hayzi tugagandan keyin yoki janobat holatida, masalan erkak bo'lsa, ayol bo'lsin, janobat holati er-xotin qo'shilgandan keyin yoki junub holati bo'lsa, g'usl qilishligi vojib bo'ladi deymiz. Qachon? Agar namoz o'qimoqchi bo'lsa yoki Qur'on o'qimoqchi bo'lsa. Ammo bunday holatlari topilmasa, masalan aytaylik, bomdoddan keyin quyosh chiqdi, o'sha paytda yo janobat holati yoki bo'lmasa hayz tugadi. To peshingacha, misol peshin namozini o'qigancha g'usl qilmasdan yuraversa, uni hech qanday shar'an zid joyi yo'q. Chunki g'usl qilishlik hayzdan to'xtagan ayolga yoki janobatdan janobat bo'lgan erkak ayolga, ya'ni alal favr deyiladi usuliy istilohda, ya'ni zudlik bilan yuvinishligi vojib emas. Zudlik bilan yuvinishligi vojib emas. Namozgacha yuvinsa bo'ldi. Namoz vaqti bo'lgandan keyin yuvinish vojib bo'ladi. Namoz vaqti bo'lsa, u ham qachon namozni o'qimoqchi bo'lsa, albatta g'usl qilishligi shart. Ungacha mu'min kishi hech qachon najosat bo'lmaydi. Ba'zi bir johil odamlarda shunaqa e'tiqod borki, nas bosdi, hamma joyda nas bosdi deb, palakat bosdi deb hayz bo'lgan ayollarni ajratib tashlaydi yoki o'sha junub bo'lgan kishini o'zicha bir nas bosdi, bunda qandaydir bir naslik bor degan e'tiqod bo'ladi. Bu johiliy e'tiqod bu. Bu shariatdan hech bir dahli yo'q, bir shariatga aloqasi yo'q bo'lgan narsa. Abu Hurayra roziyallohu anhu bir kuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni Madina ko'chalarida ko'rib qoldilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'rdilar, Abu Hurayra sekin o'zini chekkaga olib turib ketib qoldi. Rasululloh shunda ajablanib qoldilar, nima bunday qildi ekan deb. Keyin Abu Hurayrani ko'rganda, Abu Hurayra, nima qochib ketdingiz? Deganda, ey Rasululloh, men junub edim. Sizga junub holatda salom berib, oldiga kelib ko'rishgani uyaldim degan. Shunda Rasululloh aytlarga, subhanalloh dedilar. Musulmon kishi hech qachon najos bo'lmaydi. Innal muslim la yanjus. Musulmon kishi najos bo'lmaydi. Musulmon kishi hayz bo'ladimi? Yoki hayzda junub bo'ladimi? Nifos bo'ladimi? Hech qachon najos bo'lmaydi musulmon kishi. Faqatgina hayz bo'lgan ayolga roza tutish mumkin emas. Namoz o'qishlik mumkin emas. Qur'on o'qishlik mumkin emas, bu ixtilofga ko'ra. Qur'on o'qishlik, masjidga kirish masalasi. Mana shu shariatda aytilgan narsalar. Boshqa narsalar, masalan, eri bilan birga bitta to'shakda yotishligi qo'shilish emas. Bitta joyda yotishligi yoki bo'lmasa ovqat yeyishligi, ovqat pishirishligi. Bu narsalar hammasi joiz mumkin bo'lgan narsalar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayollari bilan shunday muomala qilardilar. Biz uchun Rasulullohda juda katta bir namunalar bor. Yana xulosa shuki, hayzdan to'xtagan ayol yoki junub bo'lgan kishilar o'sha zahoti yuvinishligi shart emas. Namoz uchun yuvinsa bo'ldi. Bu degani yuvinmay yurur degani emas. Yuvinsa yaxshi degida gap so'z yo'q. Yuvinsa yaxshi, lekin yuvinmasa nas bosdi, yomon bo'ldi, bir palakat bo'lib yuribdi degan e'tiqod bu johiliy e'tiqod. Shariatda hech qanaqangi buni asosi yo'q bo'lgan gap. Alloh